Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Har bir juftlik to'y kuni takrorlanmas bo'lishini istaydi. Shunday maqsad bilan Kaliforniyalik 35 yoshli James Sison va 32 yoshli Ashley Schmider turmush qurish maqsadida bir necha ming kilometr masofani bosib o'tib Everestga chiqishdi. Ushbu bazmni rejalashtirish va tepalikka chiqishga tayyorlanishga juftlik bir yil sarfladi. Daily Mail yozishiga qaraganda juftlik dengiz sathidan 5 kilometr balandlikda nikoh qurib uzuk almashish uchun past harorat va holdan toyuvchi tepalikka ko'tarilishga dosh berishga to'g'ri kelgan. Marhamat, ushbu to'y marosimining rasmlaridan bahramand bo'ling. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.